Соңғы пайтларда интернетті машхурлікке ерішіш істегеде болген бағзі юртташларымыз хұрмача қылықларыны қылыштан, джинайи жавабгерлікке тартылыштан ва хатто хайатыны хаф остыге қойыштан хам тайшмайапты. Бу орында біргіне поезд тагида видео тасвир алген шахсны ядге алыш кифайя. TikTokda mashhurlikka erishishni maqsad qilgan ushbu shaxs poyezd tagida o'z hayotini xavf ostiga qoldirgan va tegishli tartibda jazolangan ham edi. Ammo u bundan to'g'ri xulosa chiqarmagan ko'rinadi va bu gal ham motamsaro ona haykali poyida qilgan nojo'ya harakatlari tufayli jazoga tortildi. Unga sud hukmi o'qildi. Achinarlisi muqaddas ona haykali simosini milliy ma'naviy meroslarimizni oyoq osti qilayotganlarning ham oramizda uchrab turganligi bu to'g'risida barchamizni chuqurroq mushohada yuritishga chorlaydi. Qo'shtirnoq ichidagi internet qahramoni bu safar motamsaro ona haykaliga o'zining hurmatsizligini namoyon etdi. Onaxonni quchoqladi. Onaxoning kim bu? Bilmayman, sen tanisan? Tanimayman. Tushmasdi. Nimaga? Bu haligi o'ynaydigan joyimi? Bu onalarimiz ko'zida yosh bilan kuzatgan farzandlarini urushga, erlarini kuzatgan. Lekin bu yerda aymoq qilib, buna qilib qilish bu tarbiyasi yo'q insonlarda qilayotgan bu qilig'i. Men bunaqalarni qoralayman. Bu o'yinmi? O'yin bo'lsa nariyada u nima oldir o'yinlar turadi. Ashyoda o'yna, bu yerda nima bor? Bu motam var, saroy ona bu timsol bu. Butun O'zbekiston urushda qatnashgan yigitlarni onasining timsoli bu. Internetda mashhurlikka erishishning o'zga yo'lini topolmagan qahramon qonun oldida javob berdi. Sizga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-moddasiga asosan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bu qilgan ishim ikkinchi marta bo'lishi. Endi buni bu yerda xudo xolasa yaxshi odam bo'lib, yaxshi hayotda yashashga harakat qilaman xudo xolasa. O'ylamagan qattiq harakat shunaqa vaziyatga olib keldi hozir. Xalqimizdan uzr so'rayman. Bir fuqaroning ma'naviy merosimizga qilgan hurmatsizligiga ijtimoiy tarmoqlardagina emas, balki qonun oldida ham baho berildi.